assalomu alaykum aziz do'stlar bizga ko'p savollar tushadi treder bu kim treding bu nima investitsiya bu nima va investor bu kim treyder bilan investorni farqi va tredingda qandoq qilib daromad qilsa bo'ladi shu kabi savollar bizga juda ham bir ko'p tushadi va mana shu videoda man sizlarga mana shu narsalarni qisqa lo'nda va oddiy so'zlarni ishlatib tushuntirib beraman qani boshladik birinchi navbatda mana shu savollarga javob berishdan oldin man sizlarga moliya bozorlaridan bir dona misol um, keltirishim mumkin bo'ladi ya'ni kelinglar biz sizlar bilan oldin moliya bozorlarini farqiga boramiz ya'ni tushunib olamiz nechta bozor bor umuman birjalarda xo'sh endi birinchi navbatda to'rtta bozor bor man sizlarga hozir bitta bitta har bitta bozorni ko'rsatib chiqishga harakat qilaman to'rtta bozor bor bizada birinchisi valyuta bozori ya'ni forex forex bu qisqartirilgan nomi uni to'liq nomi foreign exchange market deb aytiladi bu birja emas bu valyuta ayirboshlash bozori faqat internetda ya'ni onlayn tarzda siz shu narsani foydalansangiz bo'ladi ikkinchi turdagi bozorimiz tovar сыревой рынок deb aytiladi rus tilida o'zbekchasiga xomashyo bozori bo'ladi bu yerga xomashyo ham kirib ketadi va metallar ham kirib ketadi ya'ni u narsalarga neft gaz bug'doy paxta metallardan esa paladiy platina tillo kumush va hokazo bu ikkinchi turdagi bozor uchinchi turdagi bozor bu kriptovalyuta bozori ya'ni eng yangi eng yosh bozor hisoblanadi kriptovalyuta bozoriga sizlar bilgandek уже bitcoin efirium lightcoin dashcoin dochcoin va hokazo coinlar kirib ketadi в основном ularda juda ham bir katta kapitalizatsiyasiga ega kriptovalyutalarni o'zini nomi bor ular altcoin deb aytiladi ya'ni nomlanadi ular market kepga qarab baholanadi ya'ni market kep degani mana shu kriptovalyutada qancha pul turibdi ya'ni bozor bo'yicha mana shu kriptovalyutada qancha pul turibdi bu narsani agar sizlar o'zlaring uchun ham bilib olsalaring Uh, savdo qilganda yoki uh, investitsiya qilib daromad ko'rishda sizlarga yordam beradi bu narsani bilish uchun biz sizlar bilan bitta uh, saytga kirishimiz kerak bo'ladi man hozir shu saytni nomini yozdim kelinglar biz sizlar bilan o'sha saytni ko'ramiz mana ekranimiz ko'rinyapti degan umiddaman mana shu saytni nomi coin market geb ya'ni coin market geb saytida sizlarda hamma berilgan kriptovalyutalarni ya'ni aldl sizga kapitalizatsiyasi ko'rsatgan kapitalizatsiya deganda yani, ya'ni bu tarafda hamma narsa ingliz tilida man sizlarga hozir tarjima qilib beraman bu yerda birinchi o'rinda bitcoin turadi ya'ni nimaga birinchidan narx bo'yicha eng qimmat kriptovalyuta hisoblanadi ikkinchidan uh, circulating supply degan narsa bitcoin soni bozorda qancha ya'ni mana bu yerda siz ko'rib chiqishingiz mumkin o'n sakkiz millionta bitcoin ya'ni ohi bozorda цirkироват uh, qilmoqda keyingi uh, nimasi market cap ya'ni market capga agar e'tibor beradigan bo'lsalaring bu bir trillion dollar atrofida hozirgi kunda bir trillion dollar uh, bitcoinni qiymati ya'ni kapitalizatsiyasi butun bozorda hamma bitkoinlarni narxini qo'shib chiqsangiz bir trillion dollar bo'ladi ya'ni bu narsani hisoblashimiz uchun narxini hozirgi narxini bitkoinlarni o'zi chiqarilgan bozordagi odamlarni qo'lidagi bitkoinlarni soniga ko'paytirsangiz mana shu son kelib chiqadi sizda yani mana shu son kelib chiqadi formula mana shunaqa hisoblanadi bu yerda qo'shimcha ma'lumotlar bor yigirma to'rt soat ichida qanchalik narx o'zgargan yigirma to'rt soat ichida minus uch butun yetti ya'ni minus emas uch butun yetmish to'rt foizga narx tushgan bitkoindi yetti kun davomida ya'ni bir haftalik davomida bitkoinni narxi plyus yetti foizga oshgan yigirma to'rt soat ichida mana shuncha bitcoin oldi sotdi qilingan degan narsani anglatadi de, ya'ni mana shuncha summaga yarasha va qolgan joyda sizlarda boshqa kriptovalyutalar ham bor buni спiskasi juda ham bir ko'p sizlar saytni oxiriga tushsalar ya'ni mana shu varoqni oxiriga tushsalaring bu mana bu yerda raqamlar bor ya'ni mana eng oxirgisi bu yerda hozir oltmish olti deb ko'rsatmoqda shunga bossalaring sizlarda tepadan boshlab eng arzon kriptovalyutalarga tushirib boriladi va kapitalizatsiyasi kam kriptovalyutalarga tushirib boriladi bu mana shundoq ishlaydi endi kriptovalyutani sizlar o'zi tushunib oldilaring endi fond bozoriga kelamiz bu oxirgi bozorimiz bo'ladi Uh, birjada ya'ni treyderlar bilan investorlar o'tiradigan joyda uh, fond bozorida juda ham bir ko'p instrumentlar bor instrument bu treyder bilan investorlar uh, ishlatadigan oldi sotdi qiladigan narsalar va shu narsalarni kabi ya'ni investitsiya kiritib treding qilib uh, daromad ko'radigan narsalarni da instrumentlari deyiladi instrumentlarni ichiga bir necha narsa kirib ketadi ya'ni hammaga ужi mashhur bo'lgan hamma, uh, hamma tanigan bu aksiyalar aksiyalarni bilasizlar aksiyalar o'sha mana shu fond bozorini ichida uh, o'tiradi va uh, unga yana qo'shimcha obligatsiyalar bo'ladi obligatsiyalar в основном bir necha turga bo'linib ketadi ну основной ikkita eng katta turi bu uh, gos obligatsiyalar ya'ni uh, ingliz tilida treasury bills deyiladi gos obligatsiyalar ya'ni davlat tarafdan chiqargan uh, obligatsiyalar va uh, corporate bonds bo'ladi corporate bonds bu uh, korxonalar tarafdan chiqargan obligatsiyalar bo'lardi ularni ham sotib olsalaring sizlarga ma'lum bir uh, vaqt mobaynida uh, korxona yoki davlat uh, foiz to'lab o'sha obligatsiyalarni qiymatiga foiz to'lab ya'ni foizini ularda kupon deydi o'sha kuponni to'lab uh, daromad ko'rsalaring bo'ladi endi tutta bozor bilan tanishib chiqdi ya'ni fond bozorini ichiga qo'shimcha yana etflar kirib ketadi etf gittadı, ha? etf, uh, ETF. man sizlarga hozir bu narsani aytaman itlar haqida ham ozgina ta kelinglar ekranga o'tamiz ETF kalar, ya'ni itf degani exchange traded funds ya'ni uh, forexga o'xshab qisqartirilgan nomi exchange traded funds bu aytmoqdaki bu yerda growing number of investors are using exchange traded funds ya'ni ETF, to build diversified portfolios maybe you should consider it too. if you understand the risk reward trade offs an ETF is basket is a basket of securities shares of which are sold on exchange ya'ni bu yerda nima deyilyapti Uh, bozorda bo. boz yani, işte bir necha tur instrumentlar bor fond bozorida ya'ni aksiyalar obligatsiyalar indekslar itfkalar strukturniy produktlar derivativlar va hokazo itefkalar bir nechta korxonani aksiyalarini ichiga olgandagi kichkinagina bir indekscha ya'ni smp пятьсот degan bizni uh, indeksimiz bor um, S&P ah, ah, yani 500 degan indeksimiz bor S&P 500 bu amerikani indeksi bo'lib turib amerikani ya'ni aqshning 500 ta eng yirik korxonalari ichiga kirib ketadi bu yerda biz hozir sizlar bilan ko'rib chiqishimiz mumkin S&P 500 ni mana S&P 500 mana bu holda va mana shu ak korxonalarni aksiyalari kirgan mana shu indeksni ichiga ya'ni qarang eng kattalari mana microsoft google facebook apple ya'ni fank degan tushuncha bor o'sha fankga shular kirib ketadi amazon tesla yana nimalar bor nvidia bor mana bu yerda так sizlar biladigan oracle intel corporation так a netflix turibdi mana bu yerda yana nima bilasizlar procteran gamble Uh, viza mana korxonasi viza mana mastercard korxonasi bor bu же платежный sistemalar mana nike так edopniki ham bor edi edop ham shu atrofda edi hozir ko'rmayapman edop edob edop вот mana shunga o'xshagan korxonalarni aksiyalari kirib ketadi ya'ni bularni soni besh yuzta endi mana edob mana edop mana shular korxonalarni aksiyasi kirib ketadi ya'ni ular besh yuzta kompaniyani aksiyasi kirib ketadi bu indeks A, etf itfga bo'ladigan bo'lsa etf da har xil aksiyalarni korxonalarni aksiyalarini tiqib yuborish mumkin misol uchun olishingiz mumkin birorta bir nishеvoy sektor ya'ni kichkinagina ir farmasevticheskiy -ki sektor там xitoyda faqat o'sha itfga faqat o'sha xitoydagi faqat o'sha provinsiyadagi korxonani aksiyalari kirib ketadi uni ichida 10 dona aksiya bo'lishi mumkin 20 dona aksiya bo'lishi mumkin va hokazo bu уже ETF produktlar derevativ degan narsalar bor derevativlarga bir nechta turdagi kontraktlar kirib ketadi ya'ni opsionniy kontraktlar kirib ketadi юher kontraktlar forar kontraktlar bor spot market bor fond bozorida spot market bu hozirgi bozor hozirgi holda oldi sotdi qilsangiz bo'ladi struktuрный produktlar bor u же sal qiyinroq berilgan produktlar ya'ni u yerda qo'shimcha bir strategiyalar bor ya'ni a, butterfly strategy bor shark strategy bor u yerda juda ham bir ko'p instrumentni qo'shilgan holda bir portfel tuziladi endi to'rt xil bozor to'rt xil ma'lumot bilib turibsizlarki valyuta bozorida forex ya'ni faqat valyutalar bo'ladi endi bozorlar kelisidi man sizlarga mana shu joyda qandaq qilib daromad qilishni tushuntirib beraman ya'ni fond bozorida biz sizlar bilan apple aksiyasini sotib oldik deylik давайте mana tasavvur qilamiz apple aksiyasini sotib oldik man hozir apple aksiyasiga kiraman bu yerda так apple apple amazon так bu yerda tak kelinglar birgalikda oqtaramiz tak mana bu yerda prosta tikerini yozamiz apple bu tiker degani fond bozorida aksiyaning qisqa nomi ya'ni apple Inc. korxonani qisqa nomi tikeri ikkita a p l harflardan iborat bo'lgan yani. va bu aksiya nasdaq birjasida savdo qilinadi сновном mana mana shu birjaga kiramiz va mana shu aksiyani ochamiz pastda mana turibdi ekan mana ochdik apple aksiyasi time frame framed birda turibdi manda bu yerda yana bitta qo'shimcha ma'lumot berib ketaman sizlarga investorlar bozorni mana shu holda ko'radi treyderlar bozorni mana bu holda ko'radi mana mana bu holda ko'radi treyderlar bozorini так что sizlar hayron bo'lmaysizlar endi kelinglar man sal uzoqroq qilaman и tasavvur qilaylik biz sizlar bilan apple aksiyasini qachon sotib oldik deylik ikki ming o'n yettinchi yili sotib oldik deylik taxminan mana ikki ming oltinchi yil may oyida sotib oldik deylik mana man yashil chiziqcha qo'yib qo'ydim mana shu joyda biz sotib oldik ma man sal hozir rangini o'zgartirib qo'yaman sizlarga ko'rinish bo'lishi uchun mana yashil qilib qo'yaman mana mana shu oyda va mana shu joyda biz apple aksiyani narxini sotib oldik ya'ni yigirma ikki dollardan sotib oldik endi bu ham treyder bo'lishi mumkin bu odam ham investor bo'lishi mumkin farqi shundaki investor bozorga kirib turib kun davomida daromad qilmaydi investor ma'lum bir muddatga kiradi ya'ni bir yil ikki yil uch yil to'rt yil o'n yil o'ttiz yil ushlab o'tirishi mumkin bitta aksiyani mana shu investor a treyder bo'lsa bugun kirdi ozgina daromad qilgan bo'lsa chiqib ketadi ertaga kiradi yana daromad qiladi yana chiqib ketadi u har kuni daromad qiladi yoki har oy daromad qiladi mana shu o'zi treyder ya'ni qisqa muddatdagi savdo faqat oldi sotdi bilan shug'ullanadi endi bu yerda tasavvur qilaylik o'n birinchi may ikki ming o'n oltinchi yil biz siz bilan aksiyani sotib oldik endi biz fond bozordamiz eslatib qo'yapman va hozirgi kunda narx mana shu joyda joylashgan ya'ni pri market pastroqda bir yuz o'ttiz to'qqiz dollar post market ya'ni yopilgan narx bir yuz qirq bir dollarda yopilgan Uh, post market hali bizada yo'q chunki bozor ochilgani yo'q hali beri вот и mana shu narxda yopilgan ya'ni bir yuz qirq bir dollarda yopilgan yani, endi biz sizlar bilan o'lchaymizki mana shu kundan boshlab bugungi kungacha mana bugungi kungacha qancha daromad qildik mana ha? qarang sal uzoqroqdan chizib beramiz mana bugungi kungacha mana shu period mana shu ko'k bilan bo'yalgan period bu biza ushlab turgan periodimiz ya'ni aksiyani oldik va ushlab turdik endi qarang besh yuz ellik to'rt foiz daromad bo'lgan foizda mana mana bu yerda yozilgan besh yuz ellik to'rt foiz daromad bo'lgan yoki o'n ikki ming punkt harakatlangan aktiv besh yuz ellik to'rt foiz ya'ni sizlar mana shu aksiyani bir donasi yigirma bir dollar yetmish sent bo'lganda o'n ming dollarga yarasha aksiya sotib olganlaringda taxminan qo'sh mana shu o'n ming dollarlaringga даже besh yuz foiz bo'lganda ham sizlarga ellik ming dollar daromad bo'lardi ya'ni sizlar o'n uh, ming dollarlaringni mana shu mana vaqt yozilgan bu yerda bir ming to'qqiz yuz sakson uch kun yoki bir ming uch yuz oltmish sakkiz treyder kun ya'ni bozor ochiq bo'lgan paytlar shanba yakshanbalarni olib tashlagan holda Uh, yoki mana bu yerda ko'rsangiz bo'ladi o'n oltinchi yildan yigirma birinchi yilgacha mana shu payt mobaynida sizlar besh yuz besh yuz ellik foiz daromad qilgansizlar ya'ni ellik besh ming dollar daromad qilgan bo'lardilar bu bitta aksiyadan endi tasavvur qilinglar bozorda juda ham bir aksiyalar ko'p mana yani shu hamma aksiyalarni olganlaringda o'sib turadigan aksiyalar balkim ba'zilari minusga ketar ba'zilari plusga ketar o'rtacha daromadlaringni hech bo'lmasam bir mana shu besh uh, yuz foiz qilganlaringda mana shuncha yil davomida sizlarda misol uchun yuz ming dollar kapital bo'lgan bo'lsa besh yuz ellik ming dollar ustiga yana pul mingan bo'lardi ya'ni olti yuz ellik ming dollar kapital bilan sizlar chiqib ketgansizlar bozordan ya'ni hamma pozitsiyalarini yopib tashlasalar bu как investor bozorda daromad qiladi ya'ni bu fond bozorini yani fon misoli sizlarga endi kelinglar biz sizlar bilan forexga o'tamiz forexga o'tishimiz uchun man sizlarga bitta qo'shimcha narsa chizib beraman mana bularni o'chirib tashlayman man так yevro dollar hamma uh, bozor ishtirokchilari yaxshi taniydigan valyuta hisoblanadi yevro dollar endi biz sizlar bilan bu yerda bitta misol qilamiz так man hamma o'quvchilarimga shu misolni beraman чтобы yaxshi o'zlashtirib olish uchun давайте bitta misol endi sizlar tasavvur qilinglar uh, amerikaga ta'tilga ketdilaring amerikaga ya'ni aqshga ta'tilga ketyapsizlar taxminan yarim yilga va sizlarga o'rtacha раsходlaringga o'n ming dollar pul kerak так man manzana, hozur, mana bu narsani hozir kattalashtiraman mana amerikaga ta'tilga ketyapsizlar va taxminan sizlarga buni ham sal undoqroq qilamiz o'n un ming dollar pul kerak o'n ming dollar pul kerak endi sizlar qo'llaringda so'm bor ya'ni biz o'zimizni natsional ya'ni milliy valyutamiz bor so'm bor sizlar mana shu so'mni ishlatib valyuta ayirboshlab bankda yoki onlayn konversiya qilib turib o'zlaringni yani, plastik kartalari yani, orqali valyuta sotmoqchilar endi yani, o'n ming dollarna sotib olishimiz kerak ya'ni so'mni dollar qilishimiz kerak mana shuni qilib turganingizda siz bildingizki о что kurs ya'ni bugungi kundagi kurs o'n ming so'm ya'ni bir dollar bir dollar o'n ming so'mga teng bir dollar o'n ming so'mga teng endi sizlar определенный pul sarfladilaring va o'n uh, um, ming so'mdan bir dollardan sotib olib turib o'n ming dollar pul sotib oladi bo'ldi yaxshi bu bizni birinchi qadam bu bizni birinchi qadam bizni birinchi qadam ketdilar endi dam olyapsizlar hamma yoq yaxshi hamma yoq zo'r dam yaxshi bo'lmoqda hech qanaqa muammo yo'q va bitta hodisa ro'y berdi bu o'zi ikkinchi qadam bu ikkinchi holat ya'ni sizlar amerikadasizlar bu ikkinchi qodamb shunaqa bir g'alati hodisa ro'y berdiki jo bayden hozirgi amerikani prezidenti rossiyaga sanksiyalar qo'yib putinni спровоцировать qilib turib qanaqadir hujum boshladi ya'ni ikkita davlat ikkita yirik davlat dunyodagi ikkita yirik davlat o'rtasida qanaqadir urush bir noqulay holat duch kelyapti ya'ni politikada politika bo'ylab o'sha политическиy arenada qanaqadir tinchsizlik sodir bo'lmoqda ya'ni urush boshlamoqda amerika rossiyaga qarab bu oddiy misol endi mana shu uh, fonda uh, mana shu holatda barcha valyutalar va dollarni o'shani hisobga olganda dollar uh, kuchayishni işte işte boshladida ki, dollar kuchayishni boshladi balkim hujum qilmagandir balkim qanaqadir shu bir holat ro'y berganki ikkita prezident o'rtasida va ikkita dollar o'rtasida iqtisodiy holat moliyaviy holat farqi yo'q dollar kuchayib ketdi keling mana urush demaylik mana tinchlik bo'lib tursin dollar kuchayib ketdi dollar kuchayib ketdi va endi kurs o'n ming dollar e, ya'ni bir dollar e, bir dollarimiz o'n ming o'n ming so'm bo'lganda bir dollarimiz o'n ming so'm edi a endi bo'lsa bir dollarimiz o'n ming besh yuz so'm chunki dollar kuchayib ketdi nafaqat o'zbek e, e, so'miga qarab turib balkim bal, boshqa valyutalarga ham nisbatan endi bu yerda nima narsa bo'ldi siz keyin mana yani dollar o'n ming besh yuz so'm bo'ldi sizni ta'tiligiz tugadi bu mana ikkinchi e, holat ya'ni bu yerda e, siyosat aralashdi siyosat aralashdi ikkinchi qadam siyosat aralashgandan keyin bir dollar o'n ming so'mdan o'n e, ming besh yuz so'mga ko'tarilib ketdi endi bu holatda nima bo'ladi Ina. bu holat nima bo'ladi siz -er ma mana o'zbekistonga yana qaytib keldiz bu уже uchinchi holatimiz mana bir mana bu yerga qo'yaylik mana ikkinchi holat и mana uchinchi holat bu уже uchinchi holat siz o'zbekistonga qaytib keldiz amerikadan o'zbekistonga qaytib keldingiz amerikadan o'zbekistonga qaytib keldingiz и siz ko'ryapsizki bir dollar уже o'n ming emas o'n ming besh yuz so'm lekin sizni cho'ntagingizda sizni cho'ntagingizda amerikadan qaytib kelganingizda cho'ntagingizda ming dollar pul qolgan ming dollar pul qolgan ya'ni o'n ming dollar puliniz bor edi hozir ming dollar pul qoldi endi nima qilasiz siz mana shu yangi kurs bo'yicha valyutani ayirboshlaysiz ya'ni mana buni hozir biz o'chiramiz mana bu yozuvnibiz o'chiramiz ming dollarizdan uzi o'n ming ming dollar qoldi endi siz mana shu ming dollarni ming dollarda boshlamoqchisiz ya'ni so'm qilmoqchisiz buni qandoq so'm qilasiz ya'ni siz ming dollarda siz bilmoqchisiz qancha kan daromad qilasiz endi yangi kurs bo'yicha siz valyuta yana qaytarib ayir boshlasangiz siz qancha daromad qilasiz ming dollarni biz qanchaga ko'paytiramiz besh yuz so'mga ko'paytiramiz to'g'rimi chunki kurs o'n ming edi endi o'n ming besh yuz so'mga oshsa raзницаa besh yuz so'm besh yuz so'mga ko'paytiramiz e mana shu yerda siz almashtirganingizda 500 yuz ming so'm daromad qilgan bo'lasiz 500 yuz ming so'm daromad bo'ldi sizda bu foreksda qanday qilib daromad qilishni eng oson misollaridan bittasi bo'ladi mana mana shu holat sizga ozi duch keldi siz mana mana shu operatsiyalardan 500 yuzso' besh ming so'm daromad qildingiz lekin siz valyutani bir marotaba ayir boshladingiz, sizga ketgan vaqt taxminan 6 oy lekin bozorda treyderlar mana shunaqa operatsiyalarni har minut qiladi yoki har soat yo har kuni yo har oyda amalga oshirishadi ya'ni treyderlar va mana shu bozor o'zgarishlaridan ya'ni narx o'zgarishlaridan treyder daromad qiladi mana shu yo'l bilan biz daromad qilamiz endi bozorlar haqida biz aniqlik kiritib oldik fond bozori haqida qandaq qilib daromad qilishni bildik forex bozorida qandaq qilib daromad qilishni bildik xomashyo bilan kriptovalyutada ham funksiya bir xil valyutani arzonroqqa olasiz qimmatroqqa sotasiz xoma arzonroq arzonroqqa olasiz qimmatroqqa sotasiz bu yerda ham bir xil endi biz siz bilan treyder bilan ya'ni treyder bilan investorni farqini bilishimiz kerak va buning uchun biz siz bilan oldin treyderni nechta treyderni turlari borligini bilib bil, bil olishimiz kerak bo'ladi buning uchun bizga bitta yaxshi o'zimiz tayyorlagan bitta slayd to'g'ri keladi Davajte malo, z mojega uruga Mana. Eni, trader buke, eh? Trader trader buke. mana treyder endi treyder bu birja spekulyanti moliya bozorlarida foyda olish maqsadida bitimlarni muzilovchi shaxs muvaffaqiyatli treyder muntazam kapital to'plash qobiliyati bilan ajralib turadi ya'ni professional treyder endi treyderlarni quyidagi belgilar bo'yicha uh, tasdiqlashadi qanaqa mulkchilik shakli bo'yicha bitimlarning davomiyligi bo'yicha bitim maqsadlari bo'yicha ish joyining joylashuvi bo'yicha ya'ni har xil turdagi treyderlar bor endi qarang uh, birinchisi biz bizbia aytyapmizki mulkckulik shakli bo'yicha ya'ni bu mana shu toifali treyderlar bu professional treyderlar ya'ni moliya muassasalari ya'ni banklar yoki korxonalar sug'urta kompaniyalar fondlar brokerlar va hokazo joylarda ishlaydilar ya'ni o'sha odamlar mana shunaqangi bir professional katta yirik banklarda investitsion korxonalarda fondlarda faoliyat olib borishadi mana shu treyderlar mulkchilik shakli bo'yicha bo'linadi bunaqa treyderlar ham bor ikkinchi toifali bitimlarning davomiyligi bo'yicha ajralanadi treyder ya'ni bitimlar davomiyligi bo'yicha birinchisi kun treyderi yoki ingliz tilidan biz mana shu so'zni olganmiz day treder day trader degani kun davomida savdo qiladigan treyder bitimlarni bir savdo kuni davomida amalga oshiradi bir savdo sessiyasi treyder deb nomlanadi ya'ni kun davomida oldi sotdi bilan shug'ullanadi endi ikkinchisi skalper yoki pipschi hozir bu pipsi bu yangi nomi а tak o'zini eski nomi skalper deyiladi ya'ni skalpe bu doktorlar ishlatib turadigan острый predmet bo'lib turib u juda ham bir kichkina narsalarni kesgani sizga yaxshi yordam beradi оoperatsиoнныйda bozorda ham shunaqa siz kichkina kichkina narx o'zgarishlarini ilib olasiz va kichkina kichkina daromad qilasiz lekin bu yerda boshqa narsa bor siz mana shunaqangi bitimlarni judayam bir ko'pini ochasiz ya'ni siz bitimingizni hajmi katta bo'lmaydi bitimigizni hajmi kichkina bo'ladi lekin bitim soni oshadi sizda mana shuni hisobiga siz juda ham bir ko'p bitim ochasiz bu narsani siz besh minut ichida ham qilishingiz mumkin o'n minut ichida ham o'n besh minut ichida ham qilishingiz mumkin mana shunda lekin kun davomida yoki uch kunlik to'rt kunlik bitimlar olmaydi skalperlar tezda ochib tezda yopadi tezda ochib tezda yopadi shuar skalperlar endi yana bizda qo'shimcha uh, bor pozitsion treyder degani bor ya'ni pozitsiyani treyder ma'lum bir tex texanalizga qarab turib ya'ni texnik tahlilga qarab turib va uh, fundamental yangiliklarga qarab turib mana shu yaqin orada bo'lib o'tgan fundamental tahlillarga qarab turib pozitsiyani qo'yib qo'yadi ya'ni pozitsion treyder ya'ni uh, iphone misol uchun yangi uh, uzr apple kompaniyasi yangi iphoneni relez qilmoqda yoki uh, har kvartal ya'ni to'rtta kvartal bor chorak uh, har kvartal отчет chiqadi перивод отчетности degan narsa bor отчет chiqib turganda otcheti yaxshi chiqadi deb tahlil qilyapsizda de, apple korxonasini mana shunga qarab pozitsiyangizni qo'yapsiz bu pozitsion treyder ya'ni siz bir nechta narsalarni tahlil qilib turib faqat o'sha период ichiga ya'ni отчетный период ichiga oтчет chiqib turgan период ichiga pozitsiyangizni qo'yib qo'yapsiz otchot tugadi yaxshi chiqdi отчетi aksiyani narxi oshdi siz pullaringizni yechib oldingiz bo'ldi bu pozitsion treyder endi qisqa muddatli investor bor mana shu narsani biz aniqlab olishimiz kerakki ya'ni uh, investor bilan uh, treyderda ancha katta farqi bor uh, va uh, investor bu pozitsiyani juda ham bir uzoq muddatga ushlaydigan odam ya'ni u treding bilan shug'ullanmaydi u uh, grafikni ham bizga o'xshab hammasi ham ko'ra olmaydi ular в основном juda ham bir katta time fraymlarda ya'ni uzoq muddatli grafiklarda uh, va uh, fundamental tahlillarga asosan bitim ochishadi qisqa muddatli investor o'rtacha bitimlarini bir yil uchaydi ya'ni yilni boshida siz bitta narsani bashorat qilgansiz то что mana shu valyuta yoki mana dollar kuchayadi mana shu yili yilni oxirigacha dollar kuchli bo'ladi yoki yanvardan boshlab dekabrgacha bitcoin narxi oshadi yoki okay. um, yani Net, e, mana pandemiya e, bo'ldi yani netflix kompaniyasini aksiyalari oshadi nimaga odamlar uyda ichida o'tiribdi mana shu yili karantinlar ko'p bo'ldi va karantinda odam nima qilishni bilmaydi butun dunyo e, hali o'zbekistonga bu narsa hali yetib kelgani yo'q mana netflix degan platforma bor u platformada siz bepul kino seriallar ko'rishingiz mumkin va e, mana shuni aksiyasini korxonani aksiyasini narxi oshadi nega chunki

muddatni ko'zlaydi ya'ni nimaga misol uchun u aytishi mumkin man sizlarga hozir bitta yaxshi misol keltiraman dunyoda elektr elektrokarlarni ya'ni elektr mashinalarni soni oshmoqda o'zlaring bilasizlar har bitta korxona hozir anons qilmoqda даже mana a, biz mani o'zimni licno og'zim ochilib qolgani rolls royce korxonasi man hech qachon o'ylamagdim roll royce mana shu turdagi biznesga kirish rolls royce korxonasi ham elektrocar ishlab chiqarishni aytdi mana aytamiz rolls royce announces так new brand identity yo'q announces new electric mana endi так announces spector ev mana mana bu chiqdi ужi hozir nima bo'ladi загрузка bo'ladi mana rolls royce announces new rocewspecr production ev commits v commiteletri by two thousan thirte endi qarang bu yerda nima deyapti aytyaptiki e rolls royce kompaniyasi ikki ming o'ttizinchi yilga mutlaqo ikki ming o'ttizinhinchi yildan boshlab mutlaqo elektr kar chiqaradi ya'ni boshqa ichki yoqilg'i dvigatel chiqarmaydi u mana shu korxona birinchi moshinasini agar adashmasam man o'qiganimda ikki ming yigirma uchinchi yilga deb it should. Ah, mana the, the market's first production electric vehicle will veicle beg shakedown testing with deliveries expected in 2023. ya'ni birinchi elektr karini 2023 ga ishlab chiqaradi va hamma mutlaqo elektri karlari уje ikki yilda uh, bo'ladi bu narsa nima degani O'zaring tasavvurlaringda rolls royce juda ham bir boshqa korxonalar bmw o'zi ishlab chiqarishni boshladi bilasizlar bmw modelini i sakkiz degan modeli chiqqan birinchi bo'lib mana bu mana bu model z как elektrokar sifatida chiqqan mana mana shu modeli уже как elektro sifatida chiqqan va bundan kichkina ham modellari bor oha elektroard mercedeslarda ham hozir chiqyapti juda ham bir a xitoy korxonalari ham ko'p elektrokarlar chiqarishyapti bu nima degani har bitta elektrokar har bitta elektrokar batareyada ishlaydi batareya ya'ni tagida juda ham bir katta batareyasi bor mana misol uchun mana bu yerga yozsak bo'ladi balkim topalarmiz lek так battre hozir ko'rsatib bersa kerak mana mana qarang ana shunaqangi holatda bo'ladi har bitta elektrokarni ichida mana shunga o'xshagan batareyalari bo'ladi bu batareyalar nimadan qilinadi litiydan qilinadi ya'ni batareya ishlab chiqaruvchi kompaniyalar yoki batareyani ichiga ketadigan metallarni yetkazib beruvchi korxonalarni aksiyalari tasavvur qiling o'n yil yigirma yildan keyin nima bo'ladi ya'ni butun dunyo o'zi elektrokarlarga o'tib ketadi faqat batareyalarda ishlaydi endi batareya ishlab chiqaruvchi litiy ishlab chiqaruvchi korxonalarni narxi juda ham bir ko'tarilib ketadi bu уже uzoq muddatli investorlarga yaxshi bo'ladi nimagach ular chunki uzoq muddatli investor texnik tahlilga qaramaydi ular в основном фундаmental tahlilga qaraydi iqtisodiy ahvolga qaraydi yon atrofga qaraydi politikaga qaraydi u bu mana shunaqa ya'ni siyosatga qaraydi mana shunaqa narsalarni hisobga olib turgan holda pullarini bozorga olib kirishadi va investitsiya qilib qo'yishadi ya'ni uzoq muddatga taxminan misol uchun bir o'n yilga endi tasavvur qiling bir o'n yildan keyin ular hozir oll stroycsni aksiyalarini olib qo'yishsa yoki birorta bir litiy ishlab chiqaradigan korxonalarni aksiyalarini olib qo'ysa o'zi qanchaga narx oshib ketadi может быть даже hozir biz ko'rishimiz mumkin hozir man yozib ko'raman balkim birorta bir korxonani nomiga ega bo'lamiz biz так ионный аккумулятор титаны аккумулyятор va hokazo давайте мы mana bu yerga kirib ko'ramiz sizlar bilan hozir mana real narsani ko'zlaringni oldilaringda qilaman birgalikda o'tirib ko'ramiz mana bu yerda В число крупнейших производителей таких продуктов вошли Kettle, lg Energy Solution, дочерняя компания lg Chem, Panasonic, данные консалтинговой компании se Research. согласно исследованию азат тихоокеанский регион оказался абсолютным лидером по производству аккумуляторов в двадцатом году Они австралия новая зерландия mamlakatlari aziatskiй davlatlar osiyo davlatlari juda ham bir ko'payib ketgan endi mana mana bu yerda yozib qo'yilyapti yana qaysi korxonalar qaysi moshinalarga ya'ni batareyalar chiqarib beryapti ikki ming o'n to'qqizinchi yil top kрупнейший akkumulyatorlar elektromobili так routers kettle является лидером рынка bla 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 baa bla, -bla, -bla, -bla. endi bu aytyapti qarang kettle kompaniyasi contemporary uh, amperex technology uh, bmw korxonalariga volkswagen korxonalariga daimler uh, korxonalariga volvo toyota va honda korxonalariga batareyalar ishlab chiqarar ekan tasavvur qilib ko'ring endi biz nima qilamiz endi biz tredingga kiramiz kettle korxonasini aksiyalarini ko'ramiz va qandoq e, qilib ko'ramiz misol uchun bir e, necha yildagi e, tak bu kettle emas aksiya так okе okay, bozorda yo'q ekan ular ketle lekin tikeri bor unday yozamiz bo'lmasam ал басқачароқ язлар екен. Тик керек. Так, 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 так. Contemporary, contemporary, kettle, kettle, ninzave. Так, UI. Ага. buni nimasi sal boshqaroq ekan так давайте mana bu yerdan biz sizlar <laughs> bilan ko'rib <laughs> ko'ramiz endi qaranglar так bir kun mana besh kunlikka kiramiz yo' besh kunlik kam demak 1 yillik grafikni ochamiz endi qaranglar bu yerda nima ahvol bo'lgan за 5 лет да besh yil mana 5 yillik графикni man ochdim sizlarga endi qaranglar mana bu yerda 2018 ming o'n sakkizinchi yili uni narxi taxminan yetmish yuan ekan taxminan mana shu atrofda mana yetmish bir yetmish yetmish bir yuan u ikki ming o'n sakkizinchi yilda ya'ni iyun oyida hozir ikki ming yigirma birinchi yil uch yildan keyingi ahvol narx besh yuz yigirma ikki ko'rdilaringmi bu qanchalik o'sib ketgan juda ham bir katta o'sish bo'lgan mana shu aksiyani uh, davrida ya'ni nimaga bu o'sib ketgan chunki juda ham bir katta spros ketmoqda hozirgi kunda mana shunaqa korxonalarni aksiyalariga va mana shu korxonalarni soni hozir kam shuni so hisobiga uzoq muddatli investorlar e fundamental tahlillarga asosan mana shunaqangi bitim ochildi mana o'zlaring ko'rib turibsizlar grafik qanaqa o'sib ketgan ko'ringlar mana uchib ketgan grafik mana shunaqa narsalar juda ham bir ko'p holat bo ko'p holatlarda ro'y beradi endi bu narsalarga man nimaga sizlarga aytdim treyder bozorda kun davomida yoki a, minutlar davomida yoki soatlar davomida daromad qiluvchi odam ya'ni treyderga u narsani jivoy olish kerak emas chunki treyder bu birja spekulyanti treyder bitimni oladi ozgina ushiydi daromad qilsa сразу sotib yuboradi yoki ushlaydi bitimni ya'ni sotib oladi bitimni ushlaydi uh, ma'lum bir um, texnik tahlilga qarab turib va keyin определенный bitta joyda sotib yuboradi misol uchun mana mana bu yerda uh, juda ham bir oddiy tahlil uh, keltirib uh, ko'rsak bo'ladi давайте uh, mana yevro dollar bo'yicha mana mana shu bo'yichashu bularni o'chirib turaman yevro dollar bo'yicha hozir mana mana bu joyda narx uh, juda ham bir uh, keskin ya'ni pastga qarab harakatlanmoqdah lekin oldin mana bu yerda tepaga borgan oshgan kelgan mana bitta minmax keyin pastga kelgan keyin pastga qarab ketmoqda ya'ni mana mana keladi misol uchun chiqadi keladi chiqadi keyin tashlab yuboradi deylik shu ham bir chiroyli analiz ya'ni texnik tahlilga o'xshagan analiz mana bu yerda определенный daraja bor mana shu darajani keladi buzdi darajani перезаход qildi pastga qarab ketdi birinchi misol uchun keladigan zonasi taxminan mana shu joy mana shu joyda pastda yana bitta bir мощный daraja bor mana bu yerda endi biz nima qilamiz biz mana taxminan mana shu joyda bitta machdi deylik chunki mana bu yera накопление borр накопление bo'lgandan keyin pastga buzib buni перезаход qilgan mana bu yerda yaxshigina bir уровень bo'lgan endi man ko'p gapirishim mumkin lekin buni asosi mana bu yerni buzgan biz mana shu yerda taxminan bitim ochganmiz va shu bitim ushlanib turibdi hozirgi kungacha nimaga yopmadik agar buni hisoblaydigan bo'lsangiz bugungi ushlab turgan kunimiz unaqa ko'p emas ya'ni yetmish olti savdo kuni yoki bir yuz olti oddiy kun ya'ni, yani uch oy o'rtacha lekin biz hali investor emasmiz biz, biz, biz treydermiz chunki biz bu bitimni oldik ma'lum bir joyga kelganda foydamizni fiksatsiya qildik endi yani, дальше kutyapmiz qolgan bitimimizni bir qismi yana bizga qo'shimcha daromad olib kelishini ya'ni bu joyda biz uzr man sizlarga hozir mana grafikni ko'rsatmayapman hozir mana endi grafikni ko'rdilaring man hozir buni o'chirib boshqa talab chizaman mana bu yevro dollar grafigi man aytib turgan narsalarim shundan iborat bo'lganki narx tepaga chiqdi tushdi chiqdi tushdi tepaga keldi yana bitta keldi yana bitta cho'qqi сформировать bo'ldi pastga keldi qaytdi keldi yana qaytadi balkim keladi yana qaytadi yana keladi qaytib pastga tashlab yuboradi taxminan mana shunaqa harakatni biz kutmoqdamiz ya'ndi bu yerda birinchi bir nechta daraja bor bu bitta daraja mana yerda ikkita daraja mana tepada uchinchi daraja и taxminan mana bu bitta daraja bor endi yani narx nima qildi nar tepada mana bu joyni buzdi bu yerda ham qo'shimcha bir накопление bor u накопленияni buzdi накопленияni buzib turganday holat qandoq bo'lganki mana bu yerda ham yaxshigina impuls berib mana bu yerdan chiqqan plus hozirgi birinchi keladigan zonasi biz taxminan mana shu joyda ko'zlayapmiz ikkinchi ko'zlab turgan joyimiz taxminan mana shu so, zona man judayam bir katta olyapman sizlarga ko'rinishi uchun а так unaqa katta olinmaydi katta time framelarda вот bu taxminan mana shunaqa no analiz endi biz nima qilganmiz biz taxminan mana shu joyda kirganmiz kirganmizya'ni mana bu tarafda buzib turgan biz mana shu joyda kirganmiz lekin bitimimiz hozirgi kungacha ushlab turibmiz nimaga hozirgi kungacha biz bitim ushlab turibmiz nimaga misol nimaga biz hozirgi kungacha bitim ushlab turibmiz va bizni tek profitimiz taxminan mana shu joyda nimaga mana shunaqa biz bitim qo'yganmiz nimaga chunki bizni tahlil bo'yicha narx mana shu joyga keladi ya'ni bu texnik tahlil bo'yicha bu treyder biz biz texnik analiz qilamiz bozorni ko'ramiz bunga pаралlelni bunga qarashdan oldin biz yana так <tank>. dollarga ham qaraymiz dollarni ahvoli qandoq u qaysi tarafga qarab ketmoqda nima qilmoqda va hokazo mana shu joyga ham qaraymiz chunki bu yerda ham biz hozir mana man chizgan narsani dollarda man sizga chizib bergan narsani xuddi shu narsani teskarisi bo'lmoqda hozir bu yerdabu taxminan mana shunaqa holat biz man hozir просто oddiy chizib beryapman daraja tam yaxshigina buzgan mana bu yerda ham mana bu yerda pastga buzilgan va hokazo ya'ni bu yerda analiz qilinadi boshqa joyda analiz qilinadi va mana shu analizlarga qaragan holda mana shu analizlarga qaralgan holda biz ozе sizlar bilan qo'shimcha bir bashorat qilib turib bozorga bitim ochamiz ya'ni biz yevro dollarni qo'limizni ushlamasligimiz mumkin manga u narsa kerak emas man tillodan ham bitim ochishim mumkin lekin manga tillo kerak emas man manga в основном mana shu narsanga bitim ochib turib daromadga ketsa daromad qilib olish bo'ldi man neft sotib olsam отдельный sklad qil logistikasi bilan shug'ullan uni amerikadan o'zbekistonga olib keltir rастаможка qil shippingni o'ylab furalar zakaz qil u narsa kerak emas mana uyimga neft olib kelib man bu neftdan hech narsa qilmayman lekin agar man uni narx tushganda sotib olsam narx ko'tarilganda man yaxshi daromad qilaman bo'ldi shu narsa a investorlar bo'lsa investorlar olib turgan narsasini bir narsa uchun oladi ya'ni e, neftga investitsiya kiritib qo'ygan bo'lsa balkim u odamni o'ziga yarasha samolyot kompaniyasi bordir ya'ni e, aviakompaniyasi bordir chunki nimaga bugun neft arzon ertadan keyin narxi oshib ketadi лучше bu bugun sotib oladi ertadan keyin уже mana shu arzon sotib olgan neftni ishlatadi yoqilg'i sifatida yoki там boshqa narsa sifatida ya'ni mana shunga o'xshagan narsalar investorlar qiladi a biz spekulyativ savdo ya'ni qo'pol gapirganda chayqovchi qoçı. chayqovchilar bozorda просто daromad uchun ya'ni narxlar o'zgarib turganda savdoda daromad qilib oladida bo'ldi shu bilan bozordan chiqib ketadi investor bilan treyderni farqi mana shunda treyderni va investorni yana ya'ni bitimlar bo'yicha biz hozir taqsimladik vaqt bo'yicha ham taqsimladik ya'ni investor minimalni bir yil davomida ya'ni qisqa muddatli investorlar eng kami bir yilga investitsiya kiritadi treyder bitta bitimni ochib qo'yib bir yil davomida kutmaydi uch oy to'rt oy besh oy balkim bir yil davomida kutadigan treyderlar ham bordir lekin agar bozor o'zgarib turish o'zgaruvchan bo'ladigan bo'lsa u сразу bitimni yopib yuboradi skalperlar juda ham bir qisqa muddatda savdo qiladi ndi man ja bir ikki sekund ichida savdo qiladigan skalper ko'rmaganman lekin eng kami mana bir minutlik time frame besh minutlik o'n besh minutlik tiye fra savdo qilganlari bor tradinglar bu уже kun davomida ya'ni kun davomida ertalab misol uchun bitim ochib qo'ysa kechki paytga yaqin yopib yuboradi yoki erta sessiyada ya'ni тихоокеанский sessiyada bitim ochadigan bo'lsa amerika sessiyani yopilishidan oldin уже bitimlarni yopib yuboradi чтобы svop bo'lmasligi uchun svop перенос позиции ya'ni bitta bitimni ertani kunga o'tqazsangiz siz yana qo'shimcha pul to'laysiz brokerga ya'ni mana shunaqa kabi farqliklar bor va mana shunaqa kabi treyderlar va investorlar daromad qilishadi farqlarini sizlar bilan biz tushunib oldik endi man o'ylaymanki sizlarda sal pal bo'lsa ham yaxshiroq tushuncha bor man iloji boricha oddiy oddiy qilib tushuntirdim shunga misol uchun даже man o'zim ham ozgina qiynaldim чтобы ja qiyinlashtirib yubormaslik uchun endi savollar bo'lsa beraverasizlar keyingi videolarda aziz do'stlar sizlar bilan ko'rishguncha video yoqdi degan umiddaman hammaga rahmat sog' bo'lingl